Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar. Surxondaryo viloyati Qiziriq tumaniga yetib keldik. Xudo xolisa bu yerda ish jarayonimiz boshlandi. Birinchi maktabga bu yerda 300 kvadratli kotel qo'yamiz. 300 kvadratli kotelni 6 kotel xonasi bo'lgan 6 kotellarni chiqarib, bir dona 300 kvadratli kotelimiz bilan juda ham chiroyli, sifatli, amakob holatda ishlaydigan qilib bitiramiz. Xudo xolisa svet mobodo o'chib qolsa ham xonalarimiz issiq turadigan holatda, xudo xolisa juda ham chiroyli qilib bitiramiz. Mana shu yerda bir dona kotelimiz bo'lgan. Albatta turbalar chiqib turibdi. Chiqarib tashladik. Batta jami bo'lib 7 kotelimiz bo'lgan. 7 kotelni sug'urib olib tashab, bir dona kotel bilan xolisa 3000 kvadrat joyda istamiz. Turbani ham izolyatsiya qilib, ustidan qora qog'oz o'rab keyin ko'mamiz. Qana rossiyskiy turbalar ishlatamiz. Mana bunisi ikkinchi korpusimiz. Bu yerda ham 3 dona kotel bo'lgan. Bu yerda ham 3 dona kotel. Orqa tomonda bitta kichkina zanyamiz bor. Arda bitta kotelimiz bo'lgan. Bu tomonga qozonxonani mo'ljallab turibmiz. Ichki suvlarni shag'allarni chaqirtirib qo'yganmiz. Hozir sizda yashkasini boshlaymiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Surxondaryoda bolajonlari xudo xolisa issiqqina maktabda chiroyli tarzda o'qishadi xudo xolisa. Obratkalarni beramiz. Sistemasi ham judayam zo'r proyekt bo'lgan. Ko'rsatamiz. Samochok holatda montaj qilamiz maktabimizni.